o'tgan davrda mamlakatimizda huquqni muhofaza qilish organlari uchun mutaxassislarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish borasida muayyan ta'lim va ilmiy salohiyat shakllangan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli qaror va farmonlari bilan dastlab qonunchilikni mustahkamlash muammolari va prokuror tergov xodimlarining malakasini oshirish markazi negizida Bosh prokuraturaning oliy o'quv kurslari, keyinchalik esa ushbu ta'lim muassasasi negizida Bosh prokuratura akademiyasi tashkil etilgan. Yangi O'zbekiston sharoitida davlat rahbarimiz boshchiligida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar doirasida inson qadri uchun degan ezgu g'oyani to'liq ro'yobga chiqarish hamda huquqni muhofaza qilish sohasida malakali kadrlarni tayyorlash, ularning malakasini oshirish hamda bu borada ilmiy salohiyatini yanada yuksaltirish maqsadida Bosh prokuratura akademiyasi negizida O'zbekiston Respublikasi Huquqni muhofaza qilish akademiyasi tashkil etildi. Shu tariqa mamlakatimizda prokuratura organlari xodimlari hamda boshqa huquqni muhofaza qilish idoralari uchun professional surishtiruvchi va tergovchilarni tayyorlashning yagona institutiga asos solindi. Qisqa vaqt ichida ta'lim oluvchilar kontingentini qamrab olish uchun barcha shart-sharoitlar yaratildi. Xususan, ixtisoslashtirilgan faoliyatga moslashtirish maqsadida o'quv jarayoni uchun to'liq jihozlangan auditoriyalar, kriminalistika poligonlari, sud protsessi imitatsiyasi uchun sud zallari, kiberpoligon, darknet va boshqa maxsus laboratoriyalar, konferens-zallar, kutubxona, yuridik klinika, mehmonxona va talabalar yotoqxonasi faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Shuningdek, akademiyaning yangi ma'muriy binosi, ochiq va yopiq sport majmualari, oshxona binosi qad rostladi. Hozirda akademiyada oliy ta'limning ikki bosqichli tizimi, bakalavriat va magistratura yo'nalishlari to'laqonli yo'lga qo'yildi. 2023-24 o'quv yilidan boshlab mamlakatimiz prokuratura organlarining tarixida ilk marotaba bakalavriatning tergov faoliyati va prokurorlik faoliyati ta'lim yo'nalishlarida o'quv jarayoni o'zbek va rus tillarida tashkil etildi. Magistraturada tergov faoliyati, prokurorlik faoliyati, shuningdek milliy ta'lim tizimida yagona bo'lgan korrupsiyaga qarshi kurash faoliyati, inson huquqlariga oid xalqaro huquq yo'nalishlari bo'yicha kadrlarni tayyorlash yo'lga qo'yildi. Malaka oshirishning sifat jihatidan yangi tartibi joriy etilib, prokuratura va tergov organlari xodimlarining har 3 yilida kamida bir marta uzluksiz malaka oshirish tizimi joriy etildi. Prokuratura organlarida rahbar kadrlarni tayyorlash, mas'ul organlarning surishtiruvchi va tergovchi xodimlarini qayta tayyorlash, prokuratura organlariga ilk bor xizmatga qabul qilingan xodimlarni kasbga yo'naltirishning yangi tizimi tashkil etildi. Tanqidiy va kreativ fikrlash, tizimli tahlil, qaror qabul qilish ko'nikmalariga ega bo'lgan yuqori malakali yuridik kadrlarni tayyorlash maqsadida o'quv jarayoniga zamonaviy ta'lim texnologiyalarini keng joriy qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Dastlabki kunlarda raqamlashtirish ustuvor vazifa sifatida belgilanib, akademiya faoliyati to'laligicha raqamli transformatsiya qilindi. Mazkur jarayonda unikal dasturiy ta'minot, 30dan ortiq dasturiy modullar va elektron ta'limni boshqarish tizimidan iborat Pro Akademiya axborot ta'lim portali faoliyati to'liq yo'lga qo'yildi. Akademiyani rivojlantirish strategiyasida belgilangan ustuvor yo'nalishlar bo'yicha loyihalar ishlab chiqish va amalga oshirishni muvofiqlashtirish maqsadida loyiha ofisi tashkil etilib, uning faoliyatiga AQSh, Germaniya, Janubiy Koreya, Rossiya, Sloveniya, Shvetsiya va boshqa davlatlar mutaxassislari jalb qilindi. Ta'lim oluvchilarning kasbiy va nokasbiy bilimlarini ta'lim olishidan boshlab, butun xizmat davomida tizimli diagnostika qilib borish, shaxsiy professional rivojlanishiga oid ma'lumotlar portfoliosini shakllantirishning uyg'unlashtirilgan unikal tizimi yaratildi. Muhim vazifa sifatida huquqni muhofaza qilish faoliyatida dolzarb tizimli muammolarni bartaraf qilish belgilangan. Shu maqsadda akademiyada korrupsiya, kiberjinoyatchilik, jinoiy daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashish sohalarida yaxlit o'quv uslubiy tizimi va ilmiy maktablar yaratildi. Xususan, raqamli texnologiyalar vositasida sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish, bu yo'nalishdagi o'quv uslubiy bazani mustahkamlash hamda bu borada ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirish akademiyaning dolzarb vazifalaridan biri hisoblanadi.
Kengashining tegishli qarori bilan Akademiya negizida Raqamli kriminalistika ilmiy tadqiqot instituti tashkil etildi. Mazkur institut raqamli texnologiyalar vositasida sodir etilayotgan jinoyatlarga qarshi kurashish borasida tezkor tergov faoliyatini uslubiy ta'minlash, jinoyatlarni tergov qilishda amaliy yordam ko'rsatish, mamlakatimizning raqamli taraqqiyotini ta'minlash bo'yicha zarur choralarni ko'rish vazifalarini amalga oshiradi. Mamlakatimizda ilk bor korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi maxsus ilmiy tadqiqot va axborot tahliliy markaz faoliyatini olib borishga yo'naltirilgan Akademiya korrupsiyaga qarshi kurashish ilmiy ta'lim markazi tashkil etildi. Mazkur yo'nalishda magistrlarni tayyorlash, shuningdek, ilmiy kengash faoliyatini ilmiy uslubiy jihatdan ta'minlash yo'lga qo'yildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli qarori bilan Korrupsiyaga qarshi kurashish virtual akademiyasi tashkil etilib, uning negizida Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi bilan hamkorlikda nafaqat prokuratura organlari, balki boshqa davlat idoralari xodimlarining malakasini oshirish va qayta tayyorlash tizimi yaratildi. Akademiyada huquqni muhofaza qilish muammolarini ilmiy amaliy tadqiq etish markazi tashkil qilindi. Asosiy vazifalari sifatida jinoyatchilikka qarshi kurash hamda jinoyatlarni tergov qilish faoliyatini tadqiq qilish, huquqni muhofaza qiluvchi organlar faoliyatini takomillashtirishga qaratilgan ilmiy amaliy tavsiyalarni ishlab chiqish belgilandi. Hozirda Akademiya huzurida 9 ixtisoslik bo'yicha ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengashlar faoliyat ko'rsatmoqda. Yetakchi xorijiy va milliy olimlarning dolzarb mavzulardagi maqolalarini chop etishga, tergov sohasidagi ilmiy izlanishlarni yoritib borishga ixtisoslashtirilgan O'zbekiston tergovchisi va O'zbekiston Respublikasi Huquqni muhofaza qilish akademiyasi axborotnomasi hamda Toshkent davlat yuridik universiteti bilan birgalikda kriminologiya va jinoiy sudlov jurnallari oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan yurisprudensiya sohasida ilmiy ishlarni chop etish tavsiya qilingan nashrlar ro'yxatiga kiritilgan. Akademiya faoliyatining ta'lim va fanning zamonaviy tendensiyalar asosida tashkil etish maqsadida xalqaro hamkorlik doirasida Akademiya tomonidan 50 ortiq xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar, moliyaviy institutlar, nodavlat notijorat tashkilotlar va ilmiy o'quv muassasalari bilan o'zaro aloqalar o'rnatilgan. Huquqni muhofaza qilish akademiyasi, huquq va tartibot himoyachilari, mamlakatimizning kelajagini yaratuvchilarni shakllantirish maskani sifatida qonunga xizmat qilish yo'lida o'qitish va o'rganish missiyasini ro'yobga chiqarish maqsadi sari o'z faoliyatini amalga oshirmoqda.